Assalomu alaykum. Kun yangiliklari bilan intimoqda xabarlar dasturi studiyada Davron Nasibxonov. Bugungi dasturimizda Boshdagi 3629 harbiy bo'limda xizmat o'tayotib kaltak yegani aytilgan askar oyog'iga ikkinchi bor jarrohlik amaliyotini o'tkazmoqchi. Bu vaqtdagi bizga qaytarib berishsa, daha ko'p cho'loq bo'lar bu. O'sh shahrida bilim kuni nishonlandi. Kelajak mo'ndarozga qattiq bilim berayli harakat qilyapmiz. İntimak Televizyon kampanyası Milletler Aro Dostlukunu Müstahkemleşke bağışlangan navbatdagi konsertni o'tkazdi. O'shda 3629 harbiy bo'limida xizmat o'tayotib, ofitserlar tomonidan kaltaklangani aytilgan askar bugun bizning telekanalga qarindoshlari bilan birga murojaat qildi. O'z ofitserlardan kaltak yegan askarning yaqinlari bundan 3 oy avval O'sh harbiy prokuraturasidan aybdorlarni jazolanishini talab qilib ariza bilan murojaat qilishgan. Bundan natija chiqmagach Asilbekning ota-onasi ish sun'iy tarzda cho'zilmoqda deb harbiy prokuraturasini poraxo'rlikda ayblamoqda. Harbiy prokuratura bo'lsa, harbiyning ishi bo'yicha tergov davom etayotganini bildirishdi. Batafsil muxbirimiz lavhasida. O'z ofitserlardan kaltak yegan 18 yoshli Asilbek Ajiyev u mazkur yili o'z ixtiyori bilan harbiy xizmatga ketgan. Harbiy qasamiyat qabul qilgandan so'ng ilk bor eshik soqchisi qatori navbatchilikda turgan vaqtida Erlan Irisbek o'g'li degan leytenant kelib Asilbekning chap oyog'iga tayoq bilan uradi. Asilbekning harbiy xizmatdagi azobi bu bilangina cheklanmaydi. Oradan ko'p vaqt o'tmasdan serjant Nuriddin Chegirov ham uni belbog' bilan tanasining barcha qismiga ziyon yetkazadi. Kundan kunga Asilbekning jarohati azob berib, oxiri yura olmay qolgan. Lekin chog'in bir jumachadan keyin shu qayrashib boynaga emiz soat soat qirchoq kelmaydi. Shu qirchoq kelmaydi boynaga emiz oldim soat. Shu qirchoq kelib boynaga o'sha o'zi. Shu yerda shu chisash na chekirif degan bo'lgan ol yerda boynaga vizu shu urgan chekin barizli urgan qirchoq kelding. Mana shu mana narxni ko'rib men urgan ishim bir davob bir Nuriddin Bekdan qolgan bor, onda shu yaqindan ko'p cho'g'ilganda. Asilbek voqea bo'yicha hech kimga aytmaydi. Sababi uni ofitserlar agar birovga og'iz otsang, bundan ham yomon bo'ladi deya qo'rqitishgan. Biroq oyog'i shishib ketgandan keyin harbiy gospitalga tushib qoladi. Shundagina ota-onasi voqeadan xabardor bo'ladi. Jarohat chuqurlashib ketganligidan shifokorlar uni chap oyog'ini operatsiya qilishadi. Biroq to'liq tuzalib ulgurmagan oyog'i yana jarrohlik amaliyoti zarurati bor. Nemega chalva bilan sayajat qiroz operatsiya olat qayta alangin alan bo'lyapmiz biz qayta operatsiya bo'lsa daha ko'p cho'loq bo'lar bu. Ne olat o'tganda ham so'yoq qirildi degan daha so'yoq qirilsa ne olat buning kelajagiga. Palapan bo'lan hali bu o'ngulidan bir gul ochilik bo'lsa alan bo'lamdan angin jazosini olsin bizga o'sha puli boshinda qolsin boshqasi boshinda qolsin jazosini olsin. Bizning talabimiz o'sha jazo olsin. Shuncha men balam shunday ahvolga keltirib qo'ysa nechun jazo olmaydi? Zakon yo'q bu, shu zakon yo'q deb yo'mda. Askarni yaqinlari kaltaklaganlar jazosini olsin deb Asilbek xizmat vazifasini bajarayotgan bo'lim komandiriga, himoya ministrining janubiy bo'limiga ham murojaat qilishgan. Jinoyatchilar jazolanishini talab qilib, da'vo arizasi ham yozishgan. Biroq harbiy prokuratura Asilbekka yetkazilgan ziyon bo'yicha sud tibbiy tahlil qog'ozini tan olmasdan yangi komissiya tuzilishini, o'sha komissiya xulosasiga qarab jinoiy ish ochilishini yoki umuman bu ish yopilishini ma'lum qildi. Bungacha ochilgan jinoyat ishida jinoyat alomatlari yo'q degan sabab bilan yopilgan edi. Монча тарызды болып кетти. Папка толой деп калды. Виски булып кайтты ахыры. Бишкекке барды. Бишкекке жаңа аялым барды. Жаң түрген аялым немесе мен, нәрсесе мен. Барызда дагы аяктан карап отабыз. Өткен бул иш каралган бизге кагаз жүзүндө карайбыз деп аяктан дагы чыгарып берди. Бизге дагы иш кын неме жардам болбой жатат да бул немеден иш боюнча. Прокуратурага кече дагы айтсак, мен комиссия деттам, башка кылтам, күтө турула деп. Ularni O'sh harbiy prokuraturasiga murojaat qilishganiga 3 oy bo'ldi. O'shandan beri harbiy prokuraturaga tez-tez kelishadi. Biroq ularni turli sabablar bilan ortga qaytarishadi. Yoki ichkariga qo'yma qo'ygan vaqtlari ham bo'ldi. Bugun ularni arizasini prokuror tinglashdan bosh tortib qabuliga kiritmadi. Ey, och! Ey, ne qochirding prokuror deb? Ne olmaysan, qaray? Och! Men keldim. Och! Ey, qinchisan? Och! Bo'ldi. Hech qanday natija chiqmagandan so'ng Asilbekning ota-onasi ish sababsiz uzaytirilib, harbiy prokuraturani poraxo'rlikda aybladi. Kuch xodimlari esa askarning arizasi bo'yicha tergov ishi olib borilayotganini ma'lum qildi. Medisinal ekspertiza chiqqanda bu o'zining norusidan deb aytilgan. Hozir o'shaga bog'lanishdi bu Ajiyev Asilbek Nurlanbekovichdan polni жазган арызынын негизинде повторный кайрадан азыр текшерип атабыз бардыгынчы. Текшерип, ошонун негизинде комиссионный экспертиза аныктадык. Ошон үчүн азыр бул материалдын кароо сурогуда бар.
bir ay men ötçü. Sattık medisinalı ekspertsiyanın komisyalık nemesi çıkkandan giyin, kortumuz çıkkandan giyin. Ana biz bu iş boyunca çe kozgulat boyutken oşandı anlıdayız. İkinci jarohlik amaliyotida Asilbekning chap oyog'i kesilishi mumkinligini shifokorlar eslatishgan. Bugun esa askarning yaqinlari haqiqat qaror topsin deb askar xizmat burchini bajarayotgan bo'limga borishdi. Ular Asilbekni kaltaklagan harbiy bilan uchrashtirishni talab qilishdi. Biroq o'zini tanishtirishni istamagan harbiy xodim voqeadan bexabar ekanini, komandir esa dam olishda yurganini aytib qaytarib yubordi. Huquqshunoslarning so'zlariga ko'ra, harbiy prokuratura arizani ko'rib chiqib, jinoyat alomatlari bo'lsa, aybdorlarni javobgarlikka tortib, agar jinoyat alomatlari bo'lmasa, bu ishni yopish kerak. Komissiyani biluvdi, ni taraf qo'yib o'tadi. O'sha cho'joyni biluvdi, yo'l bo'lsa, ishni keltirgan jarohatdan biluvdi kerak bo'ladi. Ana da etap kelishi kerak. Komissiyani ekspertiza tuzdi. O'shani misollar Sallattırma diye olmasa askerlerine yetkilgen yarattın. Tura tura meskendiğin birinci korumun dağındakı görsettiği tura tura meskendiğin şunları harap çağırdı. Hozir Asilbekning yaqinlari sog'ayib ketsa bo'ldi degan niyatda. Shu bilan birga aybdorlarni tezroq jazolanishini istaydilar. Bundan tashqari endi Asilbekni harbiy xizmatga jo'natmaymiz degan qarorga kelishgan. Bu voqeadan keyin uning boshqa yaqinlari ham farzandlarini harbiy xizmatga yubormaslikka qaror qilishgan. Hilol Ashurova, Nazgul Axunova, Azam Buzurakov, Untimaq. Bugun 1 sentyabrda 5-chi chaqirilishdagi Jo'g'ri Kengash deputatlari navbatdagi sessiyani ochdi. Rais Asilbek Jenbekov bu sessiyada deputatlar muhim qonun loyihalarini qabul qilib, dolzarb muammolarni hal qilishini aytib saylovchilarni ishontirib o'tdi. Yozgi ta'tildan qaytgan deputatlar reglamentga ko'ra bugun komitetlarda ishlaydi. Bu haqda parlamentning matbuot xizmati xabar qildi. 5-chi chaqirilishdagi Jo'g'ri Kengash bu yil 30 iyundan 1 sentyabrgacha yozgi ta'tilga chiqqan. O'tgan 1 yil davomida parlamentda 76 umumiy yig'in o'tkazilib, 265 qonun loyihasi muhokama qilingan. Uning ichidan 175 qonun qabul qilinib, 137-siga prezident qo'l qo'ygan. Bugun yurtimizning barcha hududlarida bilim kuni nishonlandi. Qirg'iziston bo'yicha bugun minglagan o'quvchilar 1 sinf ostonasini xatlashdi. Bilim kuni O'sh shahridagi nomer 14-chi Qanibek Altibayev nomidagi o'rta maktabda ham nishonlanib, maktabga shahar meri Aytmamat Qadirbayev interaktiv doska sovg'a qildi. O'shdagi nomer 14-chi Qanibek Altibayev nomidagi o'rta maktabi 3 oylik ta'tildan so'ng yana o'quvchilarga eshigini ochdi. Agar ayrim o'quvchilarga bu yil oxirgi o'quv yili bo'lsa, 1 sinfga boruvchilar uchun ilk qo'ng'iroq chalindi. Shu sabab ko'pchilik a'lo kayfiyatda. Unga qo'shimcha bu yil bilim kunida maktabga shahar rahbari keldi. Eng avval mehmonlarga o'quvchilar tomonidan qo'shiq va raqs namoyishidan so'ng, endigina bilim eshigini xatlagan 300 nafarga yaqin 1 sinf o'quvchilari mehmonlarga tanishtirildi. Tadbir ishtirokchilariga ushbu bolalar tomonidan tayyorlangan badiiy chiqishlar namoyish etildi. Chora tadbirning rasmiy bo'limi tugagach, 1 sinf o'quvchilari o'qituvchilari bilan birga rasmiy maktab kaliti bilan sinflarni ochib, ilk darslarini o'tishdi. Maktab yangi o'quv yilida shahar rahbariyati tomonidan yangi interaktiv doskani sovg'a qatori oldi. Informatika o'qituvchisi Aynagul Tabaldiyeva bu doska yordamida o'quvchilarga dars berishni mutaxassislar ko'rsatmasi bilan o'zlashtirgan. Endi u o'quvchilarni interaktiv doska bilan o'qitish bir qancha qiziq bo'lishini aytdi. Interaktiv doska degan o'zi interaktiv whiteboard. Bu oq doska degan interaktiv oq doska. Buning artıqchiligi bu sensorli ekran. Bu proyektor менен байланыштырып биз өзүбүздүн өтө турган балдарга бир даярданып келген календарды, порожный пландарыбызды ушул доска аркылуу балдарга кеңири түшүндүк берип өтөбүз. Шахар мэринин айтышыча, жакын жылдар аралыгында Ош шаарындагы барча 62 мектеп интерактив доска менен таамынланышы режалаштырылмакта. Шу менен бирге шахар рахбары бу доскалар өлкөнүн келечеги болгон окуучуларга билим беришнин сыпатын көтөрүшкө болгон кадамлардан бири экенин кошумча кылды. Болгон күч-аракетте ошол
gelecek mundarızda takip kurulumlarıyla hareket kurulatarız. Ona bir mümkün şu interaktif bir dostkanı Kanyabek Altıbay vatandağı mektepte mektepke belek kurulatarız. Kulay bulursa ona bizden programada da koşuşların mümkün strategi programasında da bu interaktif bir dostkalar tarafı gelecekte şahadın büt mekteplerini şunda interaktif bir dostkan benim kamçak kurulumda hareket kurulatarız. Kanıbek Altıbayev maktabida o'qitish ikki tilda. Hammasi bo'lib 1800 o'quvchi bor. Umumiy O'sh shahri bo'yicha bu yil 6000 dan oshiq o'quvchi 1-sinfga bordi. Rano Enazarova, Azam Buzrikov, Intimaq. Bugun 1-sentyabrda o'lkaning yuqori xizmatdagi rahbarlari Chuy oblastidagi hamda Bishkekdagi maktablarda ochiq darslar o'tishdi. Elvira Sariyeva nomer 69-chi maktabda 2014-yili davlatchilikni mustahkamlash yili degan mavzuda dars o'tdi. Rahbar nutqida har bir fuqaro o'z vatanining mustaqilligini mustahkamlashni niyat qilish kerak dedi. Ta'lim berishning sharoitlarini yaxshilash, yangi usullarni qo'llanish yurtning intellektual potensialini kuchaytiradi, dedi Sariyeva. Ата-энелерге чын денсаулык калап кетет элем. Балдарга билим, анткени сиздер ушу 11 класс жакшылап окуп кетип, анан кийин вуздарга өтүп, спуздарга өтүп, жакшы билимдүү балдар болуп, биздин келечектеги кыйын, мыкты, белгилүү муун болсоңор, буйурса биздин мамлекетибиз жакшылап өнүгүп кетет. Сиздерге чоң рахмат, дагы бир жолу майрамыңар менен. Elvira Sariyeva bu yilgi o'quv yili o'lka bo'yicha 100 maktab zamonaviy laboratoriya hamda kompyuter texnikalari bilan ta'minlanganini qo'shimcha qilib o'tdi. Jalolobodda Qirg'iz Respublikasi hukumatiga qarashli mahalliy o'z-o'zini boshqarish va millatlararo aloqalar bo'yicha davlat agentligining adolatli boshqaruv Qirg'iziston xalqining birdamligining asosi atalishdagi seminari bo'lib o'tdi. Unga Jalolobod, O'sh va Batken oblastlaridan jami bo'lib 231 qishloq hukumat yetakchilari, undan tashqari rayon rahbarlari ishtirok etdi. Seminarda mahalliy o'z-o'zini boshqarish va etnoslararo aloqalar bo'yicha bir qator muhokamalar o'tkazildi. Ushul ayıl çarba produksiyasının 24 turi Seminar Suzoq rayonining ko'p millatli irs qishloq hududida uyushtirildi. Yig'ilishni aynan bu yerda bo'lishini asosi bor. Sababi irs qishloq xo'jaligi boshqa qishloqlarga o'rnak. Aytilgan okrugda xalqlar aro uyumlar va mahalliy o'z-o'zini boshqarish ish rejalari asosida bir qancha ijtimoiy qishloq chorva masalalari qaralib, yakuniga yetkazilgan. Yaxshi tasavvurga olib yashat degan biz shunday informatsiyani o'qdik. Suzoq rayonining hududidagina 25 dan ortiq har xil millatlar yashaydi. Ularning ichidan qirg'iz o'zbek millat vakillari o'rtasida oila qurganlar yuzlab sanaladi. Ularga o'lkadagi bo'layotgan janjallar to'sqinlik qila olmaydi. Aksincha, ularning hammasi o'lkada tinchlik va millatlar orasida ittifoqlik bo'lishini xohlashadi. Tanem shuncha ulutni o'lkasi olgandan keyin intimoqdi bo'lsa, barcha yerda irs oldin intimoq deydi. Intimoqni birinchi yubileydan boshlanadi. Yubileyda tinchlik bo'lsa, mana o'lkada tinchlik bo'ladi. O'sha bizga o'xshagan seminar bordigi vaqtli bo'lsin. Mana biz dag'in vaqtli yashab 5 yil bo'ldi. 5 yildan beri 2 qizimiz bor. Tatar millatidagi Rafkat Fatkulin bilan qirg'iz qizi Mahabbat Talipovaning oila qurishganiga 15 yil bo'ldi. Hozirda ularning 3 o'g'li va 2 qizlari bor. Oilani vujudga kelishiga o'rtadagi millat ajratmaslik va issiq muomala sabab bo'lgan. Biz ko'z tashqish qolganimizga sabab suyib oldi o'ylayman. Bir-birimizni yoqtirib qolgandan turmush qurganmiz. Эки улут эмесине карабастан турмуш курдук. Кудага шүгүр, бардыгы жакшы, үй бүлөбүздө ынтымакчылык, кошуналар менен деле, башка улуттун өкүлдөрү менен деле мамиле аябай жакшы. Айылда деле бардыгына белгилүү, анан айылдагылар деле жакшы сыйлашат. Жакшы деп айта алам. Ушбу көп миллатлуу оилаларга чора тадбир давамында кымбатбаа сувгалар берилди.
Bu sovg'alar turmush sharoitida ishlatiladigan buyumlar. Ulutaralik masalaning chingdog'i o'zi ustun qo'lindagi narsa. Buga hech qanday investitsiyaning keragi yo'q. Mana hukumatimiz belgilashgan 15 millionga yaqin xarajat berdilar. O'shaning cho'lkomida bugun kun o'tkazib o'tamiz. Barliq rayonlarda tushdikdan barliq rayonda qo'mdi qabuldamalar ochildi. Borbordik birlik menen yer-yerlerdeki öz alınça başkarı birlikleri gönül burup birgelikte iş kılsak, bunu dağı Çıngalılarda söz türde asaytabız degen oy var. Nakin Qasiyev hukumatga qarashli o'z-o'zini boshqarish va etnoslar aro muomalalari bo'yicha davlat agentlik direktori. Bo'lib o'tgan Aqniyat boshqarish Qirg'iziston xalqining birligini asosi nomli seminarda millatlar aro birdamlikni mustahkamlash o'lkadagi eng zarur masalalardan biri ekanini ta'kidladi. Bunday chora-tadbirlar boshqa hududlarda ham davom etishi rejalashtirilmoqda. O'sh shahrida xavfsiz shahar loyihasi asosida 314 video nazorat kamerasi o'rnatiladi. Bu haqda 1-sentyabrda Bishkekda o'tgan ma'lumot yig'inida Ichki ishlar ministerligining ma'lumot analitika markazining rahbari Almazbek Bobokov bildirdi. Uning bildirishicha kameralarning 36-sini kesishgan yo'llarga o'rnatish rejalashtirilmoqda. Ko'chmas radarlar 8 yerga o'rnatiladi. Xavfsiz shahar loyihasi respublika hududida video nazorat, tasvir hamda video aniqlash, tasvir va video aniqlashning avtomatlashtirilgan tizimini kirgizish bo'yicha loyiha bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, u turli holatlarda tezkor reaksiya qilishga va tezkor aniqlash imkoniyatini beradi. Intimaq tillarida kompaniyasi millatlar aro do'stlikni mustahkamlash maqsadida uyushtirilgan konsert dasturlarini davom ettirmoqda. Bu kabi tadbir kuni kecha O'sh shahridagi Sharq qishloq hukumatida bo'lib o'tdi. Unga mahalliy hukumat vakillari, san'atkorlar hamda mahalliy aholi ishtirok etdi. 2 soat davom etgan konsert haqida muxbirimiz aytib beradi. Intimaqning navbatdagi dasturi Sharq qishloq hukumatida 30 avgust kuni soat 19:00 ga rejalashtirilgan edi. Biroq aholi madaniyat uyiga belgilangan vaqtdan ancha oldin kelib, xonandalar chiqishini sabrsizlik bilan kuta boshladi. Ko'ngilochar dasturga hududning 7 yoshdan 70 yoshgacha qo'shiq ixlosmandlari barchasi tashrif buyurdi. Bungacha hududda bunday konsert bo'lgan emas. Tadbirga kelgan 20 dan ortiq xonanda ijodidan bahra olish, raqs tushish uchun Sharq qishloq hukumatiga 200 nafar atrofida odam yig'ildi. Barchasi a'lo kayfiyatda. Intimoqdan 2 yildir tele virusi bilan yana tele radiosini 2 yildir bo'lib shu hukumat bilan birga intimoqdan tele kanalini yana radiosini baldari kelib bizning Sharq hukumatining yergesinde özlerinin aksalarını ötközüp, yakışı yıldığın malay, şanşak ötünü, gönüllerini götürüp, yaşlarımızın cana, bizde ulutlar aralık ıntımak için doğu dağın salımı hoş patışıp. Intımak Teleradio kampanyasının bu kebi konsert dasturları, Oshning bir kança rayonları da hamda Jalalabad şahırda uyuşturulgan. Yaşavçıların sözlerine göre bu kebi dasturlar yaşlarının vatanparvarlık ruhu da terbiyelaşki yordam beradi. Yaşavçılarda madani hordak çıkarış için giden, Teleradio kompaniyaga ham biz katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ayli hukumatimiz nomidan, qolaversa men madaniyat mudiri nomidan, ayli hukumatimizda yashaydigan barcha aholi nomidan bu aksiyani o'tkazgan rahbarlarga ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Albatta shunday aksiyalar ko'p-ko'p o'tishini biz tilab qolamiz. Rahmat shunchalik kelib bizga qayrilib, yaxshi so'zlaringizni aytib ketganingizlar uchun sizlarga cho'ng rahmat. Bugungi tadbir 2 soat davom etib, sharqliklar xotirasida bir umr saqlanib qoldi. Tashkilotchilarning so'zlariga ko'ra, navbatdagi dastur yaqin kunlarda O'sh oblastining Qizilqiyar shahrida bo'lib o'tishi rejalashtirilmoqda. Hilola Shurva Azam Buzrukov, Intimaq. Qurmonjon Dadxo tarixiy filmining rasmiy taqdimot marosimi ertaga 2-sentyabrda O'sh shahrida bo'lib o'tadi. Film O'shdagi Semetey kinoteatrida namoyish etiladi. Tadbirga film ijodkorlari hamda Qirg'iziston Respublikasi Jo'g'ri Kengashining deputati Jildiz Joldoshova qatnashadi. 3-sentyabrda esa film Alay rayonining Gulcho qishlog'ida xalqqa taqdim etiladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda yaxshi xabarlar bilan uchrashguncha xayr, omon bo'ling.
Кыргыз гидрометнин билдириши боюнча сентябрь айында яугын-чачын күтүлмөйдү. Хаванын температурасы Баткен областыда кечеси 15-20, күндүзү 29-34 дараже ысык болот. Ош областыда кечеси 17-22, күндүзү 30-35. Жалал-Абад областыда кечеси 17-22, күндүзү 30-35 дараже. Норын областыда кечеси 5-10, күндүзү 26-31 дараже ысык болот. Талас областыда кечеси 9-14, күндүзү 25-30. Ысык Көл областыда кечеси 10-15, күндүзү 22-27 дараже. Чүй областыда кечеси 15-20, күндүзү 30-35 дараже ысык болот. Пойтахтымыз Бишкекте 2 сентябрда яугын-чачын күтүлмөйдү. Хаванын температурасы кечеси 16-18, күндүзү 31-33 градус ысык болот. Ош шаарында хаванын температурасы кечеси 18-20, күндүзү 32-34 градус ысык болот.